Usti pasti чистый ХБ, originali, ishlab chiqarish emas. Hozir ishlab chiqarishlar ko'payib ketdi. Atlas yubka izlab yurgan klientlar, atlas yubkani ko'p so'rab ketdingizlar, keldi, izi ko'p, kelaverasizlar. Kashlı koftalar har xil, hammasi Xitoy bizlarda. Ishlab chiqarish yo'q. Bularni hammasini 60 ming so'mdan dedingiz, eh? 60 ming so'mdan alan. Ajoyib модный futbolkalarni. Bularni har xil расцветка lari bor ekan ine. Kelib ko'rishlaringiz mumkin. Yosh qizlara, модный, модный, модница qizlara chiroyli chiroyli futbolkalar bor ekan. Hammasi 60 dan shular. Ena. Assalomu alaykum, azizlarim. Eko Shoppingni podvalindamiz. Bu yerga Eko Shoppingni podvalidan kirib kelaverish yo'lini tushuntiradigan bo'lsam, bu yon tarafimizda Unna kafe. Bu yon tarafimizda esa Dehqon bozor. Unna kafe tarafdan kirib kelaverishimizda o'ng tarafimizda bo'ladi. O'ng tarafimizda 9-10 magazin. Shu yerga kelaverasizlar. Shu yerda arzon ham sifatli kiyim kechaklarni, ayollarni kiyim kechaklarini bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Двойка lardan boshlanadi ekan. Yumshoqqina XB двойка larni narx navolaridan boshlab tushuntirib berib boshlasangiz. Assalomu alaykum. Alaykum salom. 160 ming so'mdan beramiz. Usti pasti чистый ХБ, originali, ishlab chiqarish emas. Hozir ishlab chiqarishlar ko'payib ketdi, lekin bu ishlab chiqarish emas. Keyin yana bunday futbolkalarimiz bor, yana 60 ming so'mdan. Xudo xohlasa, kelishtirib beramiz, kelaverasizlar. Yubkasincha so'm buni? Yubkasi ham Yubkasi 140 mingdan beramiz. Yubkasi Buni ranglari bor. Har xil ranglari bor. Bitiruvchilar ham kiysa Bitiruvchilar bo'ladi. ham avang. Ina atlas yubka izlab yurgan klientlar, atlas yubkani ko'p so'rab ketdingizlar, keldi, izi ko'p, kelaverasizlar. 140 mingdan aytib beramiz, atlas original yubkalar. Keyin iminning kilotlarimiz bor. Bular 85 ming so'mdan. Qaytib kelishtirib beramiz, kelaverasizlar. Buni ranglari dim ko'p. Koftalarimiz 100 ming so'm. Ina. Xitoy koftalari 100 ming so'm. Mana bunday yana yubkalarimiz, bular ham 140 ming so'm. Qo'shib olaman desangizda 300 ming so'm olib beramiz bu ikkisini. Chalurlarimiz assortimenti dim ko'p. Chalurlarni ichandan ko'ring, keng. Chaluvlaringizdan boshlab aytib berib boshlayvering. Chalurlarimiz 150 ming so'm, 130 ming so'm, 150, 150 mingdan. Hammasi 150 dan qaytib kelishtirib beradi. Shu chaluvlarning hammasi klassический, jinsi, hammasi 150 ming so'mdan, eh? 150, qaytib kelishtirib beramiz, kelaverasizlar. Yuqorida keyin koftalaringiz bor ekan. XB koftalar o'xshaydi, marlo. 120 mingdan. Velikan XB koftalar ular. Ha, Ina. Velikan bilan. Ina. Ko'rinish. 120 mingdan shular. 120 ming so'mdan. Yonındagilar ham shu bahodanmi, futbolkalar? Hammasi 120 shu. Ya'ni shu qatorda. Hammasi Xitoy bizada, original koftalar 120 ming so'mdan. Модный Bu variantlar. qatorimiz ham 120. Korsetli, kashlı koftalar har xil, hammasi Xitoy bizlarda. Ishlab chiqarish yo'q. Rubashkalarimiz 150 ming so'mdan, qaytib kelishtirib berilamiz. Rubashkalar ham yana har xil цвет lari bor ekan. Ular ham shu baho, eng? Avval. Arkanızda mina rubashkalar. Ena. Har xil модный variantlardan ko'ylaklar, rubashkalar bor ekan ena. Американка lar ham bor ekan, eng? Американка larimiz 70 ming so'm tushib ko'pmiz. Ha, ona скидка ga tushib ketibdi 70 ming so'mdan американка lar. Keyin pastdagi futbolkalaringiz? Futbolkalarimiz 60 dan bular. Bular ham velikant. Ha, velikan Katta, razmer. Oversize stilda. 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan XB variant arzongina 60 ming so'mdan Hammasi beradi. Xitoy. Bizlarda ishlab chiqarish futbolkalarimiz bor, yana 15 ming so'mdan. Bular 15 ming Bular so'mdanmi? 15 dan, avval. Ana esa yurtdoshlar, kelaverasizlar. 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan futbolkani nerda ko'rgansizlar? Ming качество dagi yana O'zimizda milliy O'zbekistonniki bu. milliy nalar tushirilgan, rasm rusumlar tushirilgan ekan, eng? Avval. Hammasi 15 dan shularni. Bu qatorimiz ham 15 ming so'm. Ha, bu qator ham 15 mingdanmi? Materiallarini ham tutib ko'rishlaringiz mumkin. Bambuk XB, material. Bambuk. Ina bular 40 dan ina. Bular Xitoy. Bular 40 ming so'm. Bular ham 40 ming so'm. Bularchi so'mdan? Bular ham 40 mingdan. Однотонный variantlar ekan. Ko'pisi однотонный bizlarda. Bularni hammasini 60 ming so'mdan dedingiz, 60 ming so'mdan avval. Ajoyib модный futbolkalarni. Bularni har xil расцветка lari bor ekan. Kelib ko'rishlaringiz mumkin. Yosh qizlara, модный, модный, модница qizlara chiroyli chiroyli futbolkalar bor ekan. Hammasi 60 dan shular. Ena. Hammasi Xitoy, ishlab chiqarish yo'q bizlarda. Keyin kilotlarimiz bor yana. Kilotlarning ham har xilisi bor. Har xil ranglar ham bor ekan. Размер lari standartmi Размер lar bularni? Standart avval. Velikan standart. Ha, kisalari, kisali variant ham bor ekan ana. Ina. Har xilisi bor. Bularimiz модный ekan ina. Keyin ham bor ina. Ilonni izi tushirilgan. Yaqinroqdan ko'rsatib bering shuni. Enangiz yurtdoshlar. Bular xb, ya'ni платной tovar nelar o'xshaydi, kilotlar Ina bular o'xshaydi. 50 dan ina. Bular 50 ming so'mdanmi? Bular velikan hammasi. Ipli, bog'li. Bog'li, kissali variantlar ina. 50 ming so'mdan. Keyin orqadagilar go'ynakmi bular? Avval. Poplinmi bular yo Poplin bular. Poplin go'ynak. Necha so'mdan bular? Bular 70 dan beramiz. Ajoyib ina. Mayda gulli, chiroyli varianti. Двойка xili bular ina. Ichida maykasi bilan ishtoni, nasi ustidan giyadoni, belbog'i bor. Necha so'm bular? 80 beramiz bularni. Oh, arzon ekan. Buni materiali nechik? Bu markiza xibi. Yuqoridagi futbolkalaringiz ham necha so'mdan bular? Futbolkalarimiz birinchisi 60 ming so'm, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi hamma Mickey Mouse hozirgi trenddagi futbolkalarning hammasi 130 ming so'mdan. Ina yosh, o'qishchi, abituriyent qizlar uchun Mickey Mouse'li futbolkalarni ko'ringlar, dim xo'shroy. O'zlaringiz bu yerga kelib ko'rsangiz ham buni расцветка laridan ko'zlaringiz o'ynaydi. Oversize bo'lib turadi yana. Bu yon tarafda endi yubkalaringiz ham bor ekan. Yubkalaringizni narx-navolari bilan tanishib o'tsak. Yubkalarimiz hammasi 150 ming so'm, 140 atib beriladi, ishorachayna. Ina har xil расцветка da, Atlas ham bor uni ichida. Ha, atlaslar ham bor shuning ichida. 150 Bitiruvchilar lik uchun hozir oq moda bo'libdi. Shularni Yana ayniqsa bitiruvchilar uchun. Bitiruvchilar uchun qora yubka izlab yurganlara qora yubka maktab ko'pmiz, har xilisi bor. 140 ming so'm variant. atib beramiz avval. 140 ming. Uzun, kalta, fransuzskiy hammasidan Ina bor. shu yubkalar hozir modada turibdi ina. Ha, 140 ming so'mdan. Ana 140 ming so'mdan berasizmi shularni? Hammasi 140. Ana yurtdoshlar, boshqa yerlarda 180 ming so'mdan shular, bu yerda 140 ming so'mdan beradi ekanlar. Kelaveringlar. Bu yon tarafda jinsi yubkalaringiz bor ekan. Jinsilar velikantlari 180 ming so'm. Buni обычный lari 160 ming so'm. Kelaverasizlar. Velikanlari necha размер adi? 56gacha bor. Aha. Katta размер lar bor. Ina bularning standart edi axir, Bu atlas hammasi yubka. standart tamom. Bularning hammasi standart размер da ekan. Yon tarafda keyin двойка laringiz ham bor ekan. Shu двойка laringiz ham bahosini aytib o'tsangiz. Двойка larimiz ishtonlari ina shalovar geng. Bular 100 ming so'mdan usti pastda. Standart oq размер 1XL dan 4XL gacha bor. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar esa yurtdoshlar bemalol xarid qilaverasizlar. Bizani kuzatishda davom qilinglar. Biza yana ham yangi ma'lumotlarni yetkazib berishda sizlardan qo'ldan kelgancha xizmat qilamiz. Layklarni esa oyamanglar.